Assalamu alaikum aziz dostlar. Sizler bulan doyum gidik Johnny Uz kanalı. Vamendan yangi video. Bugün Telegram'da uçsam polun stiman bu pozitiski yaşık portla bir üstü. Polka mifikler birer imiş. Köpçilikke bu bug bölüp oldu. Demek bugün biz ham özümüzni omadımızni sınav kuramız. Награди за покупки Юси. Demek Юси сотып алганыбыз эвазыга муна канге демак наградаларны бүгүн кошушту. Bemalol bizani Yusi servisdan olishlaringiz mumkin bo'ladi. Demak, bu 31-avgustga qadar davom etar ekan. Bemalol o'sha uchun sizga aloqaga chiqa olasizlar. Aytgancha, o'tgan safarki videomiz juda ham ajoyib aktivlik bilan kutib olindi. Shuning uchun bugun 5 ta Royal Pass'ni o'z egalariga topshiramiz va yana 5 ta Royal Pass rozigrishini o'tkazamiz. Demak, rozigrishda ishtirok etish uchun ko'rayotgan videoyizga like bosasiz. Johnny Uz kanaliga obuna bo'lasiz va bizni Telegram kanaliga ham obuna bo'lib qo'yasiz va ID'ingizni izohda yozib qoldirasiz. Ushbu video bor yo'g'i 2000 ta like to'playdigan bo'lsa, yana 5 ta Royal Pass o'z egalariga topshiriladi. Demak, biz boshladik. O'g'li, kimga 100 ta kerak bo'lsa, men 100 ta xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizarda admin, padmin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, 100 tilarni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 ta kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim Telegram kanalimda ham. Bor narxla menga murojaat qilaverasizlar. Johnny to'g'oni o'zlaridan. Demak, biz pozitivski yashikka o'ta olamiz oldin bu yerdan. Demak, ne bespokoyitni bosib qo'yishimiz kerak, sababi bizni video qilishimizga to'g'ri keladi va juda ham eng super old skillardan bittasi mana bu skinni qaytarishdi. Lekin buni qaytarishadi deb men kutmagandim. Birinchisi, demak, bizga 1800 ga ekan va 1800 ga biz o'chib olishga harakat qilamiz. Qani, demak, birinchi o'rinda Selevlo. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas va biz 10 taliklarni boshladik. Qanday til o'zi? Sog'lom joydami? Charchamasdan, zerikmasdan. Polnosti hamma joyda bug bo'lib yotibdi. Vobshe to'lki nima unoqa nima deydi? Mifikskilarni beradi, unaydi, bunaydi, taktika, paktika qilishadi. Va biz ham bugun o'zimizni omadimizni sinab ko'ramiz. Birinchisi, normal narsa tushmadi, nimagadir, to'lki prestokini bir tenga qimmat narsalar. Mana bu galonoy bo'sh, shlyapa, yaxshi, bitta pustit bilan bo'sh o'ralikchi, nima gap? Vo, balam yo'q, ajoyib. Oysh, davom etamiz. Nasib bo'lsa, Aus Royal Pass'da ham 1-2 kunda yangiliklar keladi. Birinchilardan bo'lib albatta Johnny Uz kanaliga qo'yib uzatiladi. Shuning uchun bizdan albatta uzoqlashmang. Chunki bizda yangiliklarni eng so'nggilari albatta tayyorlab chiqariladi. Xo'sh, bizaga chotda mifiklar umuman hidik yemayapti, nimagadir. Xo'sh, qani? Nima edi? Nima bu? Gentleman volshebnik. Bu, buning balangi bu. Ikkita galonni bo'lmam, bu 3-chi marta tushishiga. Xo'sh, bunisi 1-chi marta, bunisi 3-chi marta tushishiga. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Oysh, mifiklarda chotda hidi yo'q. Mifiklarda hidi yo'q. Bitta propustit bilan va bizda shoshuncha ham bemadi va biz propustitda bo'lsamiz. Chotda ko'raman internetga to'lki. Ey, polni mifik berganda, bizga bitta mifik bergan yo'q-ku. Ha, yaxshi, ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Voy, gap yo'q. Infeksiya. Oyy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 
tasku bu. Oyey, masamı tola laklarını bağlatamız tolki patirşkada gazını veramız. Sim, bularin bitti ma asosan kirali skin oldum buyurla. En kiralisini. Vaaat. Wow.
çalat şokken payda bir de para pozitif olsa oramız va bu yerde demek şoşon çayam bir mada yaşı acoyu bize de 5000'den ziyot nima bor yüzü demek yana bir ustala ochimizga bemalol yetadi. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab like'larda gazini berishni esingizdan chiqmasin. Men bu 3-chi marta tushdi, bunisi 2-chi marta tushdi. Bundan yo'q-ku, bitta prostit bilan beramiz va bizaga bo'lishki. Yana paxtorka yo'q. Ana shu ikkalasi kelayotgan paytida bir normalni polni miftla bo'lamin deydim. Yo'q, unaqa narsa bo'lmadi. Afsuski, endi biz propustit bosamiz. Xo'sh, to'g'rilar, like'larni gazini bersalariz, bizga ham normal narsalar beradi. Like ham bo'lsa, bizga ham shu neto narsachalarni berib, allab o'tiradi-da bular. O'sha uchun like bilan pul addersga qilish esingizdan chiqmasin. O'rish qaraymiz, bizda qani, yaxshi, ajoyib. Zor rükzakça, süper rükzakça, plüşevi krollik diye nomlanadigan rükzakça va biz dalşı davom etamiz. Ma asosiysi infeksiya setini oldum, eng zor, eng kutulgan setlardan bittasi. To'g'risi bu setni qaytarishganda ma ochaman deganni qaysidir videomda va ochdim va o'z niyatimga yetdim. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa albatta ochib olinglar. Albatta sizlarga ham shunaqa kostyumlar tushib nasib qilsin. Xo'sh, biz dalshi davom etamiz va bizda hech narsa yo'q. Oxirgi nima qilishimiz? Bu yerda demak bosh kiyimini kiygizamiz va ketdik. Oxirgi o'ntaligimiz. Bir normal narsa birar kutamiz. Albatta bir normal narsalar. Demak umid qilib qolamiz va bu yerda shoshuncha bermadi. Xo'sh, yana 10 ochsak, ana bu yerda garantda 3-chi sochlar ekan. Bizaga moshuncha tushirib bersa, shu old setlardan bittasi. Demak, ketdik. Birinchi garant. Ryukzak. Ajoyib. Shabash. Vedim deb nomlanadigan ryukzakcha. Bizaga moshuncha kerak, shabash babash kerak emas. Galavnoy ubor, fantomni illyuzionist deb nomlanadigan galavnoy uborni ber. Moshunchani beraylik, moshunchani, moshuncha qolgani kerak emas. Bizaga moshuncha kerak, mana buni o'qin qilamiz va oxirgi garantimiz ryukzak paftolka. Ajoyib. Demak, biza asosiy skinchamiz bo'ldi. Ajoyib, vashi super. Bunga bitta M416 ga nima qo'yib olaylik, skincha qo'yib olsak, bo'sh, vashi moshni bo'ladi. Udarni, vashi maza qilib olasiz. Aylana. To'g'ri, demak, videochamiz mana shu va biz 5 Royal Pass'ni o'z egalariga topshiramiz. Demak, to'g'ri, men o'zimga kerakli narsalarni tayyorlab oldim. Bu yerda bloknot, randomizer va o'sha kerakli videomiz. Kerakli videomizni bu yerda nimasini chiqarib olamiz, o'sha qaytadan bitta obnovat beramiz va o'sha video mana oxirgi chiqarganimiz. Bu yerda demak randomizerga vstayt qilamiz. Va o'sha videoni danilarni kiritib olamiz. Demak 1700tadan ziyodroq kommentariya. Bu videomizda ham albatta aktivlikni super qilamiz va yana Royal Pass'larni o'z egalariga topshiramiz. Demak, birinchi g'olibimizni aniqlashtiramiz. Hammaga omad. Birinchi g'olibimiz demak Hovos PUBG. Ajoyib. Xo'sh, ikkinchi g'olibimiz bu yerda demak Sherzod Saifullayev. Ajoyib. 3-chi g'olibimiz Zloy Ave. Yaxshi, biz ham yutamizmikin? Albatta, mana omad kelsa yutaverasizlar, tog'ajon. Aylanayi Omad Alovuddin Nazarov 4-chi ishtirokchimiz va 5-chi g'olibimizni aniqlashtirib o'tamiz. Demak, XR Kapitan 44-43. Demak, g'oliblarimizni aniqlashtirib oldik. 5 kishiga demak 355 UC'dan demak topshiriladi. Bugunga sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Demak, kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat
bo'lasizlar. O'zingizni ehtiyot qiling.